Odamlar orasida o'zganing ishonchiga kirib, uning moliga ko'z olaytirish kabi salbiy xatti-harakatlar ko'payib bormoqda. Kimdir pul evaziga o'zicha xotamtoylik qilsa, yana birov aybini yopishda ushbu vositaga murojaat qiladi. Masalan, Navoiylik qo'shtirnoqchidagi ikki hamkor ham ana shunday xatoga qo'l urgan. Ya'ni biri cho'ntagini o'ylab, ikkinchisi o'qib yo'l qoidalarini puxta o'rganishni istamagani bois o'zaro bitim tuzishgan. Ammo ularning bu qilmishi yakuniga yetmasdan fosh bo'ldi. Faron tushuntirishi bo'yicha 200 AQSh dollari taqdim etildi. İki kişi orasidagi qarzdorlik deya bahona qilinayotgan 200 AQSh dollari aslida mana bu fuqaroning haydovchilik guvohnomasi uchun imtihon sinovlaridan o'tkazib qo'yish evaziga so'ralgan. Joriy yilning 5-noyabr kuni Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limiga haydovchilik guvohnomasi olish uchun imtihon topshirish maqsadida borgan M ismli fuqaroga gumonlanuvchi shaxs tanishlari orqali haydovchilik guvohnomasi olish mumkinligini nazariy va amaliy imtihonlardan o'tkazib berishini va'da qilib, xizmat haqi 100 AQSh dollari bo'lishini aytadi. Sizga tushuntirib beraman. Yo'q, tanishmiz, ha? Kim bilan tanishsiz? Men o'zimni gapirganman, lekin Germanalik 34 yoshli fuqaroning ushbu xatti-harakatlaridan xabar topgan Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi hamda departamentning Navoiy shahar bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir tayinlanib, voqea joyiga borilganda gumonlanuvchi talab qilingan pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan ayni paytda departamentning Navoiy shahar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Gumonlanuvchidan holatga izoh so'ralgan darizachining ishonchiga kirib pullarni qo'lga kiritish maqsadida hal qilib berishi haqida va'dalar berganligini aytgan. Shuningdek, uning bunday tanishlari yo'qligi, pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari yo'lida ishlatish maqsadida olmoqchi bo'lganligini bildirgan. Shunday bo'ldi ham deylik, tajribasiz va o'quvsiz bu kabi haydovchilarning aybi bilan sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari natijasida mana shu vosita chaqaxonlarning yaqinlari muddatidan oldin vafot etishi va yoki bir umrga nogiron bo'lib qolishi mumkinligini hech o'ylab ko'rganmikan? Yo'q, nafs xaltasini to'ldirish bilan ovora kishilarning bu kabi mushohadalarga vaqti bo'lmagan. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Doniyor Ishniyozov, Navoiy.